Onamdek mehribonim yo'q. Bir jumla so'zlasam biror kamidan, nolimas hayotning achchiq ta'midan, dilginam yorishar ko'nglim shamidan, dunyoda onamdek mehribonim yo'q. Bugun Jahongirjon do'stimiz, qolaversa singlimiz, sizlar baxtli insonsiz, yoningizda mana shu onajoningizni borliklari aslida bir chiroyli baxt desak mubolag'a bo'lmaydi. Bugun, Jahongir aka, sizga muborak bo'lsin tavallud ayyom, shukrona kun. Ilohim, boshingiz to'ydan chiqmasin. Bugun mana shunday go'zal kun, qutlug', shodiyona, chiroyli to'ylar, chiroyli bayramlar arafasida turibmiz. Inshaalloh, davomiy bo'lsin xonadoningizda, faqatgina yaxshi kun, chiroyli to'ylar bo'lsin. Bugun sizni nomingizdan, agar ijozat bersangiz, singlingizga bir yaxshi narsa aytib bermoqchimiz. Aytishlaricha, azizlarim, bug'doyzor oralab kezib o'tishga hech bir insonga ruxsat berilmas ekan. Hatto bolasini izlab ketayotgan onaga ham, onasini izlab ketayotgan go'dakka ham. Chunki bug'doy rizq ro'z nasibamiz, hammamiz uchun ulug' ne'mat hisoblanadi. Faqatgina bir insonga ruxsat berilar ekan bug'doyzorni kezib o'tishga. Faqatgina singlisini yo'qlab borayotgan akaga ruxsat berilar ekan. Gar shunday ekan, aka degan oliy maqomga sazovor yigitlar, singillar oldidagi mas'uliyatingizni hech biringiz hech qachon unutmang. Donni bosib o'tsa bo'lar singil uchun, jonni kechib ketsa bo'lar singil uchun. Ota uyda ulg'ayish bor, lek qolish yo'q. Singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun. Yumshoq ko'ngil ta'na nima bilmaydigan, boshingizga tashvish tushsa kulmaydigan, bu dunyodan o'tar bo'lsak akam, akajonim deya yig'laydigan singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun. Uzoq uzoq o'lkalarda bo'lsangiz ham, dunyoning u chekkasida yursangiz ham, ota uyiga yilda bir bor bir marotaba kelsangiz ham, singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun. Donni bosib o'tsa bo'lar singil uchun, jonni kechib ketsa bo'lar singil uchun. Ota uyda vaqtinchalik mehmon singillarim. Azizlarim, hammamiz singillarni yo'qlab turaylik ko'ngil uchun deganlar, mana shu jigarlar uchun bitta qo'llarni yuqori ko'tarib, guldiroz bitta qarsak taqdim etaylik. Muborak bo'lsin to'ylar, mana shunday baxtli onlar. Bu kunlarga, azizlar.